Dragonni yo'q qilishni ikkinchi qismini qo'yamiz. Hozir biz ukam bilan mana faqat bitta muammo bor. U anaqa server удалить bo'lib ketibdi. Bu uchun meni yomon kechiring. Shunga biz boshidan boshlaymiz. Давай unda salom berib qo'yamiz sizlarga. Salom qani? Ukam bilmagan salomni. Salom yo'qmi? Muso, salom ber. Assalomu alaykum bolalar. Man shu video 1000 ta layk Tushundimsan? Хотя бы 1000 ta просмотр yig'sa нормальный. 1000 ta просмотр yig'sanglar, buni ikki bilan uchi tez tez chiqarishimiz Bu kerak. ikkinchi qism. 3 bilan 4. Qachon agar menda 80 ta подписчик bo'lishi bilan keyingi qismini chiqazamiz. Unda ke, давай выживания ni boshlaymiz. Ketdi. Dream, dream, dream. O, qishloq, qishloq. Do'stlar, men yaqinda YouTube'dan ketib yana qaytib keldim. O'shanga kanalimga kirib shunaqa qilib chiqishlaringiz mumkin. Aha, ko'rdim, ko'rdim. Bolasi ekan. Men chopib kelaman. Qoch. Nimani bolasi ekan? Sigirni bolasi ekan. Xotinni bolasi. Ey, Mustafa, sen ana ovqatlarni chopib tur. Yo'q. Mustafa, sen anaqalarni chopib tur. Ovqatni. Ovqat chopib tur. Ovqat olib kelib tur. Topgan. Yo'q. So'kma. Pastga tusharkan, pastga tusharkan, pastga tusharkan. Do'stlar, mana men monetizatsiya yoqiq. Angliyani akkaunti bu, o'shaning uchun iltimos shunaqasidan agar kirib qolgan bo'lsanglar, tez-tez ko'rishni boshlanglar deyman. Hamma mana shu videolarni любой telefondan iltimos, man monetizatsiyani yoqmoqchimanda. Shunaqasidan bilasizlar, monetizatsiya oddiy yoqilmaydi, unga pul qo'yish kerak, o'shanga bo'ladi. Endi ketdik. Endi ko'rlaymiz, ko'rlaymiz. Sen ovqat olib kelib tur, sigir, qo'ylarni o'ldirib. Sigir qo'ylarni hop. Bersak, qirdik. Qilich, kirki, bolta. Do'stlar, men sizlarga hozir ana bolakay qani? Yana ketdi. Ana ekan. Qani? Cho'chaman. Yo'q-ku. Yo'q-ku, hech qayerda. Oo, ko'mir topdim. Yo'q-ku, hech qayoqda. Bitta Do'stlar, yo'q-ku, hech qayoqqa. Qayerga ketdi u? Hozir boraman deb. Tezroq bo'l unda. Ketyapman, suvga tushib basseynga bo'lsin. Ketdim. Hozir 5 sekund man ovqatlarni chopib olaylik. 5 sekund. Tog' bor ekan. O, tog'. Tog' yonidamisiz? Ha, Boraman. o'sha yerda. Oltita ovqat. Bitta zombi topib oldim. Bo'ldi, kel, kel. Aa, zombi, zombi. Kelding? Qo'yma. Ket, ket, Ana. ket, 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 Birinchi 4 ta ovqatimiz tayyor. ket. Yana bormikin? O, skelet. Do'stlar, skelet paydo bo'libdi уже. Ne? Jonim ketdi. Mana, mana. Mana. Man hardcore man zo'rniman do'stlar. Man zo'rman, Bu nima zombi tushibdi? aqlli ekan. Aqlliman. O'ldirib tashladim. Hozir. Ketdi, yur, yur, yur. Mana hamma ovqatlarni bering. Ha, ber, ber, ber menga hamma ovqatlarni. Bori shu. 4-chi ber. Bori shu. Nechta ekan bu yerda? 6 ta yaxshi, yaxshi. Qishloq topamiz. Savannada ko'p qishloqchilik. Qishloq ko'p emas. Anaqa tog' tarafga ketamiz. Tog' tarafga o'sha. Men aytdim. Yo'q, tog' tarafga ketamiz. Ketdi, yur tog' tarafga. Tog' tarafga hop. O'sha yerda qishloq chiqadi deb o'ylayman. O'shanda do'stlar, man sizlarga shunday ko'p просмотр va layk bosish imkonini qiling. Layk bossangiz ko'proq odamlarga boradi-da, o'shanda menga yordam bo'ladi. Sizlarga katta rahmat aytib qo'yaman. Agar bossanglar layk. Anu qancha? Manmi chiqyapman? Tepaga chiqish shart emas edi. To'g'ri, yonidamanmi? Mayli. Farqi yo'q, hozir men ham chiqaman. Uch chiqib bo'ldimmi? Sizmi? Hı. Men hozir uchiga chiqaman shekilli. Men ham uchga chiqyapman. Men uchiga chiqib bo'ldim. Men bittada chiqyapman uchga. Men uchiga chiqib bo'lganman. Kutib. Man lekin sendan tez chiqdim. Qani? 10. Ketdi o'sha yoqqa. Ay. Uy. Oh, Oh, ozgina qoldi, Yo'q, do'stlar, bitta don, ozgina bitta qoldi. don, bitta don. Joning anaqa ovqat ye. Ovqatim yo'q-ku, qarang. Ha, bu yoqqa unda. Shirin ovqat ekan. Ne? O, to'g'ri. Ketdi. Yo'q. Hozir men mana bu yerda o'ynayman. Shunda mana bu yoqqa kelib va mana keldik. Oy, ozgina qoldi tushib ketishimga. Shunda ko'mir, bitta ham temir alomatlari yo'qmi? Temir alomatlari yo'q. Mana bunaqa anu sabzini ko'rdinglarmi? Creeper. Qani, sabzi yo'q-ku. Qani? Creeper emas, sabzi bor edi deyman menda hozir. O, yana bitta kon bor ekan. O, yana bitta kon. Bo'pti. Qo'lni ko'payib ketibdi. Qani? Mana shu yerdan sekin tushib olsa bo'lar ekan o'sha yoqqa. Ketdi, tushdik. Tush. Yaxshiman, ketsam. Yo, do'stlar, biz yomon joyga tushib qolibmiz, lekin mani qilichim bor. Nima? Qilichimga hech qaysing mos kela olmaysan. Manki loyli. Loyli bo'lsa ham. Yo, creeper. Yo'q, ikkalamiz ham o'ldik. Voy, yomon bo'ldi. Men bilaman qayerqa yurishni, ana. Orqamdan mana bu tog'iga yana yugurdik tez-tez. 5 minut vaqtimiz bor. Bo'lmasa yo'q qolaman. Ha, yugurib qoladi. Yugur. Mapdan chiqib qolaman. Chiqishing ham shart emas edi, yuguraveramiz просто tekis. Men creeper borligidan o'lmaymiz deb o'ylagandim, lekin o'lib qoldik. Mana ikkita jonim bor edi. Ikkita? Menda to'rt edi. Hazillashdim, yarimta edi. Yurdi. 5 minut. 4 minut qoldi. Ani keldimmi? Yo'q, ozgina qoldi tushib ketishimga. Mana tushib ketishimga ozgina qoldi. Tez narsalarimizni olib olamiz. Narsani loyli, anu bitta mani qilichimni olibdi bittasi. Tushib ur. To'ppa, keldim. Dodam keldi. Yordam. Ne? Deymi? Bo'l. Yaxshi narsalarimizni olib olaylik yana. To'g'rimi? Faqat bir xil narsalarimiz yonib ketibdi-ya. Endirmang. Ko'zga qarab yuborishimga ozgina qoldi. Jonim yomon kam edi lekin. Ovqating bormi? Ovqatim bor. Bitta jonim qoldi. Bo'ldi, o'zimda ham bor ekan. Qayoqdasan? Ismimdan ko'rasan. Bo'ldi. Bu yoqqa qo'rqyapman men bitta o'zim. Qo'rqmayman. O'lib qolishimga qo'rqyapman. Qanisan? Sabzi bor ekan. Sabzi yo'q. Qanaqa sabzi? Ko'mir bor ekan. Qani gravi. Bittada tusharmikan? Omadsiz. Qani, sindirib ko'ringchi. Qoch. Hazillashdim mana. Tushmagungacha. Davay. Maniki tushdi. Aha. Maniki ham tushmagungacha kutasan. Tushdi, bo'ldi, ketdi. Ketdi. Qanaqa qilsam? Banda bag bo'lib qoldi. Qara, qilichli bitta musor. To'xtang. Bag bo'lib qoldi man. Qo'l ketdi. Choch. O'zlaringni akalaring keldi. Ur. Uring. Turma, uringmish. Kechqurun tushibdi. Nima qilamiz? Tushyapti. Ketdi, men bu g'orchaga yashirib olamiz. Yo, yordam. Men ham yordam. Kichkina Zombini bolacha. Bolasi. Ol hamma narsani. O'ldirib qo'ydi. Do'stlar, qanaqa qilib? Qanaqa qilib? Qotib qoldi. Yana bir marta yo'qotdi. Voy, ay, ay. Boshdan boshlaymiz. Короче, borsa yana o'lib ketamiz. Ay, bildim. Borsa yana o'tib ketamiz. Harakat qilib ko'rish kerak. Do'stlar, bu necha minutli video bo'ldi deb o'ylaysiz? Unda man keyingi, agar 50 ta obunachi yig'sam, efirga chiqishga harakat qilib ko'raman. Ay, yo'qol. Bo'pti. Xayr. Bosh yo'qol.